Assalomu alaykum. Noxush xabar. Taniqli bloger eri tarafidan shafqatsizlarcha farzandlarini oldida kaltaklangan. Yalang'och rasmlari, videolari tarqalgan. Aziz muxlis, Show Business kanaliga xush kelibsiz. Eng so'nggi yangiliklarni bizning kanalda kuzatib borish uchun obuna bo'lishni unutmang. Bloger ayolni o'z eri shafqatsizlarcha kaltaklab videoga olgan. Suratda ko'rib turganingizdek, onasi ayovsizlarcha kaltaklanganini doimiy ravishda farzandlari ko'rib kelgan. Video juda dahshatli. YouTube tarmoqlari bunday videolarni qabul qilmaydi, afsuski. Videoda erkak hijobli ayolini hijobsiz holatda kaltaklab, yalang'och holatlarni videoga olib, doimiy ravishda telefonida saqlab kelgan. Bu ayol 1 yil deganda turmush o'rtog'i bilan ajrashadi. O'z ustida ishlaydi, karyera qiladi, 2 farzandini o'zi eplaydi. Xotini erisiz ham yaxshi yashayotganini ko'rgan erkak bundan qattiq g'azablanadi va xotinini shunday videolarni internet tarmoqlariga tarqatib yuboradi. Hozirda kaltaklangan ayolning ahvoli ancha yaxshi. O'zini uyiga, biznesiga, mashinasiga ega. Aziz muxlis, bu holatni qanday baholaysiz? O'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Sohiba kimni so'rayotgan qizlar joyi uchun Fanuso eri tarqatib yuborgan, urgan videolarini уже ajrashayotganiga 1 yilga yaqin bo'ladi. Nega bunaqa bo'lgan? По psixologически qiz razvitiya qilyapti, chiroyli yuribdi, o'ziga qarab betladi va keyin mana bunaqa narsa bo'lyapti. Ko'ryaptiki, bats qiz ko'tarilyapti. Qiz ko'tarilsa, erkaklar ko'tara olmaydi, hazm qila olmaydi. Chunki usiz yashash kerak emas, nafas olish kerak emas, usiz harakat qilish kerak emas. Undan zo'r bo'lib ketish kerak emas, to'g'ri? Undan zo'r bo'lmas, lekin harakat qilish kerak-ku. Erkak o'zicha mana ayolini, muslima ayolini hijobsiz videolarini qo'yib yuborgan, urib. Men nenormalniy psixologga yotqizish kerak deb o'ylayman. O'shaning uchun men necha marta intervyularda sizlarga harakat qildim yetkazib berishga shu narsani. Endi meni tushunayotgandirsizlar, balki tushunmayotgandirsizlar. Ajrashyapsizmi? 3 tami, 4 tami bolangiz, bittami tashlab keting. O'zligiga qarab olsin, maykam bor ichimda. O'zligiga qarab olsin. To'g'ri, qiyin. Har kun quchoqlab yotgan bolangizni tashlab ketish, lekin sizda moliyaviy yo'q. Nima qilish kerak? Nemetskiy расчет qilish kerak. Dubayda bola otaga qoladi 100%li. Dubayda. Zato что uni urug'idan bo'lganligi uchun. Dubay bolasini bermaydi. Bizda onada to'g'ri, lekin nima ham qilamiz boshqa? Yana bular menga diagnoz qo'yishadi. Yoshligidan otasidan travma olgan deb. Voy, otamdan travma olishga ulgurmay qopman. Essiz. Kot ota bo'lgandan ko'ra yo'q ota bo'lgani ma'qul deb shukr qilib yashayman. Bu meni taqdirim ekan, bo'ldi. Bu yerda meni aybim yo'q. Ikkinchidan, bu yigitlar bundan foydalanib tashab ketgan. Nihoya sizlar o'qit ko'ryapsizlarmi? Yigitmi, erkakmi, ayolmi, hech kimga o'zimni xafa qildirib qo'ymayman bilan. Nihoya sizlar. Endi sizlarga встречный savol. Sizlarda qanaqa travma borki, to'shda men ko'tarayotgan mavzular aynan sizlarga tegib ketyapti. Nimaga sizlar xafasizlar? Nimaga sizlar menga tashlanyapsizlar? Gaplarim yoqmayapti, mana bitta bloger bor. Nextqa. Erkaklarni urmaslik kerak, erkaklarda piri bor. Ayollar bu jalablashib ketishyapti. Ham deb chiqayotgan bitta. Erkaklarda cho'qintoyi bor-ku. O'shanga boringlarda, shemshaklariga yuzlaringni bosib, "Do'ra pidaras bizni havo qilyapti" deb o'rillab yig'linglar. Bu videodan parcha olinishga olinibdi, xuysnim, lekin videoda aytinglar-chi. Nima deganman men? Bugun turasizlar, xotin-qizlar eshitinglar. Bugun turasizlarda erlaringga borib pashon naxuy deysizlar. Poxuy, yaxshi bo'ladimi, yomon bo'ladimi, просто pashon naxuy deylar, bo'ldi. Borib spa massaj fohishaxonalarda ishlanglar keyin. Boshqa hayotlaringiz zo'r bo'lib ketadi. Deganmanmi? Bilaysiz, kimlar haqida gapirganman? Mamsiklar, onasini cho'qintoylari. Onani o'rni boshqa, ayolini o'rni boshqaligini bilishmaydi. Ayolingni hurmat qilding degani bu onangni hurmat qilmay qo'yding degani emas.
Onani ham hurmat qilsa bo'ladi. Onani o'z o'rni bor, ayolini o'z o'rni bor. Va ko'pgina mana shu ba'zi bir erkaklar 30, 40, 50 ga kirgan bo'lsa ham onasidan separatsiya bo'lmasdan onasini etagidan ushlab olib, oilasidagi muammolarni o'zi emas, onasi bilan hal qiladiganlar ham bor. Men aynan shu turda va men aynan o'sha ba'zi bir erkaklarni nazarda tutib, ularni nomi bilan onasini cho'qintoylariga degan so'zni ishlatganman. Hamma erkaklarga yoki erlaringga degan so'z ishlatilmagan. Biladi, prosta o'qinglar, izlaninglar, pul topinglar. Nimaga? Sababi любой qizni orzusida shahzodaga erga tegish. Toparmon, tutarmon, boy, o'qimishli, aqlli, mehribon erkakka erga tegish. Va mana shu xohishlariga o'zlari ham javob berish kerak-ku. O'zlari ham talabga javob berish kerak-ku. Shu sababli o'qi, izlan, hayotingga ham xuddi shunday erkak keladi. Sen loq bo'lib, go'l bo'lib, nihoya hayotda qilmasang, o'zingga o'xshagan go'l, loq, seni hurmat qilmaydigan, seni foydalanadigan dalboyoblar keladi degan ma'noda shu gapni aytganman. Men ayollarga bo'lsang, ayol bo'lib tug'ilding, hamma senga dolshin, bemalol intervyularga chiqib, mahrga gelik so'rayman deb bemalol aytaver degan fikrda o'rgatyapmanmi? Yo'q, biladi, bunisi ham sizlarga yoqmaydi, nahoy. Men bu gapiga va shu tumalab tushdim. Spaxonalarga, jalabxonalarga boringlar, o'sha erlariga boshqa nahoy deganlar ishlab yuribdi. Endi savol, bu spaxona, jalabxonalarga qanaqa erlar boryapti? O'sha ayollari pashon nahoy deya olmagan erlar boryaptimi? Bu xizmatlardan kim foydalanadi? Kim? Hada erkaklar biladi. Pisiz, ayol hech qachon yaxshi hayotdan ketmaydi. Voy, yomon hayotdan ham ketmaydi. Ular terpila, ular chidashadi. Hozir bitta videoni keyingi storiesda qo'yaman. Er urib yotibdi. Ketasan deb. Xotin kaltak yeb yotibdi, ketmayman deb ko'zini siydigini oqizib yotibdi. Chidab. Meni tanimagan, bilmagan ayollar turmushga chiqqanmisan, o'zi bolali bo'lganmisan deyishyapti-da. Menga sallani gaplaring qiziq emas. Men bolalarimga eng oxirgi brendlarni kiydiraman. Men bolalarimga eng oxirgi yegisi kelgan narsani yediraman. Eng xohlagan, borgisi kelgan joyga borib aylantiraman. Ne o'zing berormaning-di? Olib ketishmadi-ku. Nima qiziq menga? Menga qiziq emas. Men o'zi ketgan odamda qiziq emas. Hozir men aytishim, qiziq emas bo'lganda yig'lab chiqmasding, men yig'lab chiqaman. Что ayollar o'zinglarni asraylar degan ma'noda. Mana sohibani bo'lgan, Famusoni bo'lgan voqeasidan keyin nimaga yig'lamasligim kerak? Men ayolman. Hozir mana 5 oy bo'layotgan bo'lsa, birsim ham hech kimdan olmasdan bolalarimni o'zim boqyapman. Men bitta blogerlarni ham aybi ko'p-da, o'zini slishkim baxtli ko'rsatadi, o'shaning uchun aldanmanglar degan ma'noda ko'p gapiraman. Mana Instagramdagi 50% yolg'on hayot. Meni ham okeylar yarash uchun qancha harakat qilib gullab bergan o'sha paytda post qo'yib, men baxtliman, mana erim ketdi deb qo'ysam bo'lardi. Yo'q, men o'zi baxtsiz bo'lganligim uchun u narsalarni qo'ymasdim. Mana gul berilgan, men basharani qaranglar. Bu bashara baxtli basharaga o'xshaydimi? Yo'q. Kulgim qistaydi. Baxtli bashara boshqacha bo'ladi, baxtli ko'z boshqacha bo'ladi. Shunaqa baxtli insonni toparman, Xudo xolasa degan ma'noda o'z hayotimni qurib boshlayapman. Hali ham davom etyapman. Voy, farzandingizni berib yuborasizmi deyotganlar uchun. Voy, insonlar, bolangizni berib yuboring. Mana bitta o'rtog'im, voy, bolalarim olib ketib qolyapti deb yig'layotdi. Olib ketursin o'rtog'im, olib ketursin. 3 kunda qaytarib olib kelib berdi bolasini. 3 kun. Men senga bir haftaga qolmay qaytarib olib kelib beradi degandim. 3 kunda olib kelib berdi. Men senga nima degandim? Dedim. Voy, rostdan ham siqilib yurgan ekanman. Onadagi farzandiga hech kim qarolmaydi. Yoki o'singiz qaralmadi. O'zini bolasi bor, o'zini tashvishi bor.
yokida qayni opingiz yokida qayni singlingiz qaraydimi? Mana qaraydi. Hech kim qaramaydi bolangizga, ishoning. Berib yuboring. Agar u boy odam bo'lsa-da, qaraydi, yankala olib, shunda qo'rqishingiz mumkin. Lekin oddiy sredniy oila bo'ladigan bo'lsa, hech kim nifiga qaramaydi. Berib yuboringlar.